Assalomu alaykum. Qo'shtepa tumani Qayrag'och mahalla fuqarolar yig'inida 9140 konturi asosida Xalq banki Qo'shtepa BXM tomonidan amalga oshirilgan "Bir kontur, bir mahsulot" tamoyili asosida ekilgan gulkaramlar jamiki 10 gektar joyga 7,5 gektariga plyonka ostiga, 2,5 gektariga ochiq maydonga ekilgan. Bugungi kunda gulkaramlar yig'ishtirib olish jarayonida bo'lib, bu yerga 140 ming tup gulkaram ekilgan. 140 ming tup gulkaramni har bittasi 2 kilo, o'rtacha 2 kilodan hosil qiladi. Rossiya davlatiga eksport qilinmoqda. Buni har bittasini bitta kilosi 1 dollardan o'tkazib, договор qilish, shartnomalar qilingan, 1 dollardan sotilmoqda. Balki 11 ta dehqon xo'jaliklari bilan fyuchers shartnomalari tuzilgan bo'lib, o'sha 11 ta dehqon xo'jaliklari shartnoma asosida shu yerda o'rtacha 150-200 million atrofida daromadi ko'zda tutilgan va biznes rejasi ishlab chiqilgan. Xalq banki Qo'shtepa BXM tomonidan har bitta dehqon xo'jaligiga 10 million, 15 million atrofida kredit ajratilib, bank kredit orqali ushbu loyihada ishtiroki ta'minlangan. Bugungi kunda gulkaramlar yig'ishtirib olish jarayonida bo'lib, daromad ko'zda tutilganidan ham yuqori bo'lmoqda.